Dasturimiz davom etadi. To'yda avtomashinalar karvoni va ularning balapartish harakatlari oqibatida sodir bo'lgan noxushliklar haqida ko'p marotaba eshitganmiz albatta. Shu sabab yoshlarimiz orasida bu an'anaga chek qo'yildi. Biroq qayrim hududlarda to'ylarda bo'ladigan bu kabi odatlar saqlanib qolgani haqida hamon eshitmoqdamiz. Kuni kecha Buxoroda to'y kortejida ishtirok etgan 11 ta avtomashina haydovchilariga nisbatan ma'muriy jarimalar qo'llanildi. Yaqin-yaqingacha to'ylarda orzu-havas niqobi ostida urfga aylangan ZAGS avtomashinalarda sayohat, bir xil avtomashinalar korteji kabi qo'shtirnoq ichidagi an'analar noxush va ayanchli oqibatlar bilan yakun topgan haqida ko'p eshitganmiz albatta. Olib borilgan targ'ibot ishlari sabab bu urflar yoshlar orasida biroz chekindi, ammo uni davom ettirayotganlar hali ham bor ekan. Joriy yilning 4-yanvar kuni Olot tumanidagi bir to'yda kuyov jo'ralar o'z o'rtog'iga unutilmas sovg'a hozirlashmoqchi bo'lishdimi yoki yoshlikning boshligi tutdimi, xullas 11 ta avtomashina qishloq ko'chalari bo'ylab to'da bo'lib sayr qildirildi. Videoda kuzatilganidek haydovchilar avtomashinalarni guruh bo'lib harakat qildirish, oqimga qarshi harakatlanish, tana a'zolarini avtomashinalardan chiqarish kabi bir qancha qoida buzarliklarni sodir etishdi. Boz ustiga o'z qilmishlaridan maqtanish uchun uni ijtimoiy tarmoqlarga ham joylashdi. Video esa kuzatuvchilar orasida bu ketish davom etsa bir kuni shunday xabar o'qiysiz. To'ydagi hurmacha qiliqlar ayanchli yakun topdi degan izohlar bilan muhokama qilindi. Aslida ham bu haqiqat. Agar yoshlarimizni bunday hurmacha qiliqlardan o'z vaqtida qaytarmasak, qanchadan qancha to'ylar azaga aylanishi hech gap emas. Biroq yigitlar bu harakatlari bilan o'z hayotlarini nechog'lik xavfga qo'yganliklarini anglab yetishdimikan? Kecha o'rtog'imning to'yida 8 marosimga chiqdi. O'zimni mashinamda 80B097TA davlat raqamli Cobalt mashinamda chiqdim. Men bilan yana qolgan o'rtoqlarim ham shu kortejda harakatlandi. Bu ishimdan pushaymonman, boshqa qaytib takrorlandi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari to'y kortejida ishtirok etgan barcha avtomashinalar va ularni boshqargan haydovchilarni topishdi va qonuniy jazo choralarini qo'llashdi. Mazkur holatda ishtirok etgan barcha 11 nafar haydovchilarga nisbatan belgilangan tartibda qonuniy choralar ko'rilganligi va 11 ta avtomashina ham vaqtinchalik ushlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Nazarimizda bu hodisalarda oilalarning kattalari ham aybdor. Farzandimning orzu havasiku, yoshlar o'ynab qolishsin deya yoshlarni o'z mayliga tashlab qo'yish, harakatlarini nazorat qilmaslik kun kelib ularning o'zlari uchun qimmatga tushishi mumkin. Hushyor bo'ling aziz ota-onalar. Bu kun Siloloq Do'qulova, Abbos Nabiyev, Buxoro.